bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasssalotu vassalamu ala rasulilloh ammobad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh haj ibodatini istagan kishini o'ziga xos odoblari bo'ladi ulamolarimiz aytadilar avvalo haj ibodatini istagan kishi shu qiladigan ibodatini xolis olloh roziligi uchun qilishlikni astoydil niyat qilishligi shart bo'ladi o'zi har bir ibodatda ixlos bo'lishligi kerak shu singari haj ibodati ham ixlos bilan ado etilishligi kerak ya'ni haj qilishlikni istagan odam odamlar ko'rsin odamlar eshitsindan xoli bo'lishligi kerak shu bilan birgalikda haj ibodatini bajaradigan kishini qalbida nafsning g'ururi bo'lmasligi kerak ya'niki odamlar uni hoji deyishligi uchun yoki ibodatli inson ekan deyishligi uchun haj ibodatini qilishlik niyatidan mutlaqo chetlanishligi kerak bo'ladi har qanday ibodat agar xolis allohning roziligi uchun qilinmaydigan bo'lsa demak u ibodat allohning dargohida qabul bo'lmay qoladi u ibodatimizga Ta alloh taolo muhtoj ham emas ulamolarimiz aytadilar bir kishi shu darajada haj ibodatini dunyoviy maqsad bilan amalga oshirsaki agar shu dunyoviy maqsadi bo'lmaganda haj ibodatini bajarmas edi ana shu darajada haj ibodatini bajaradigan bo'lsa u insonni haji qabul bo'lmaydi degan ekanlar <laughs> chunki uni haj qilishligidan maqsad dunyoviy <laughs> g'araz dunyoviy maqsad bo'lyapti balki agar bir <laughs> kishi haj ibodatini qilishlikdan dunyoni maqsad qilgan bo'lsa odamlar ko'rsin <laughs> odamlar eshitsin odamlar meni ibodatli inson desin haji deysin degan maqsad bilan agar haj ibodatini bajaradigan bo'lsa u insonni qilgan hajidan mol sarflashligi va tanasini qiynalishligidan boshqa bir narsaga ega bo'lmaydi balki u insonni ibodati qabul bo'lmasligi bilan birgalikda allohning huzurida osiy va gunohkor bo'ladi chunki ollohdan o'zgani ollohdan boshqa narsani istab qilingan har qanday amal u gunohdir u ma'siyatdir